Pandemiya vaqtida fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida bir qancha cheklovlar yumshatildi. Lekin bu qulayliklardan to'g'ri foydalanish o'rniga ayrim fuqarolarimiz karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzayotganligi, boz ustiga ichki ishlar xodimlarining qonuniy talabini bajarmay yoki ularga bo'ysunmaslik holatlarini kuzatishimiz mumkin. Chilonzor tumani ma'muriy sudida bir necha fuqarolar qilgan qilmishlari uchun tegishli tartibda javobgarlikka tortildilar. Voqeaga oydinlik kiritadigan bo'lsak, 102 tizimiga kelib tushgan xabarga ko'ra, bir nechta fuqarolar bolalar maydonchasida shovqin solib, spirtli ichimliklarni iste'mol qilib o'tirishganligini xabar berishdi. Hodisa joyiga zudlik bilan yetib kelgan profilaktika inspektori fuqarolarni 4-son ichki ishlar bo'limiga olib bormoqchi bo'ldi. Lekin "Потом только не плачь горькими слезами, что ты место подавать на базаре, потом не пожалей. Пошел мелкими шагами." Karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzgan bu fuqarolar xatti-harakatlari va ichki ishlar xodimiga bo'ysunmaslik holati yuzasidan sud qaror chiqardi. Sergey Nikiforonis Timis, Pak Aleksandr Pavlovich, Ivanov Aleksandr Sergeyevich hamda Mamadaliyev Alisher Umaraliyevichlarni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-modda 1-qismi, 183-modda hamda 194-moddaning 1-qismida ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan deb topilsin. Ularga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan uzul kesil 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Navbatdagi qo'shtirnoq ichidagi qahramonlarimiz bozor hududida xizmat olib borayotgan xodimning nafaqat qonuniy talablarini bajarishmadi, balki xodimga qo'l ko'tarishgacha borishdi. Amakiga juda qo'pol so'zlar bilan, kurakda turmaydigan gaplar, har xil so'zlar bilan u odamni haqoratlayotgan edi. Men shu vaqtda Abdulaz ismli bolaga "Hurmatli fuqaro, qo'ying, yoshlari katta" degan. "Sen bu fuqaro menga qarab, sen kimsan? Sen pattachimisan? Pattachi bo'lsang yerdagi narsalarni oldir. Bo'lmasa forma kiyib nima qilib yuribsan?" deb menga har xil so'zlar bilan haqoratlab ketdi. Bu orada Abdulazizning turmush o'rtog'i janjalga qo'shilib, tartibsizlikni avj olishiga sabab bo'ldi. Xodimning qonuniy talablarini bajarmasdan unga qo'l ko'tarib, xizmat olib borishiga qarshilik ko'rsata boshladi. Turmush o'rtog'ini tinchitish o'rniga Abdulaziz ham 2 marotaba xodimga qo'l ko'tarib, unga behurmatlik qilib, haqoratlab tartibsizlikni davom ettirdi. Ertalabda ichki ishlar xodimiga mana qo'l ko'tarishyapti. Yo'q joyda. Bozorchilar ham o'zidan ketib qopti. Sudda tomonlarning harakatlariga qonuniy baho berildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan Ergashevga uzil kesil 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Xubuzar Ergashev Laziz Doniyorovichdan davlat daromadiga 334 500 so'm undirilsin. Ergashev Gulxayo Ikromjon qizi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi 1-qismi va 183-moddasida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarliklarni sodir qilganda topilsin va unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan Ergashevaga uzil kesil bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorda, ya'ni 669 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Hurmatli fuqarolar, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining qonuniy talablarini bajarishga barchamiz majburmiz. Agar siz xodimlarning xatti-harakati yoki qo'yilayotgan talablardan norozi bo'lsangiz, tegishli tartibda murojaat qilish huquqiga egasiz. Lekin o'z huquq va majburiyatlaringizni bilmaslik sizni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Karantin vaqtida fuqarolarning og'irini yengil qilish, ularni ham moddiy, ham ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlash eng asosiy vazifalardan biri etib belgilangan. Mirobod tumani 3-sektor rahbari, tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i va faollari bilan sektor hududida ishsizlikni oldini olish, kam ta'minlangan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar manzilli joylarga chiqib o'rganilmoqda. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan mutasaddilarga kerakli ko'rsatma berilib, muammolarni joyida hal etish choralari ko'rilmoqda. Mahalla faollari bilan birga hudud ko'zdan kechirilib, karantin qoidalariga rioya qilinishi qat'iy nazoratga olinmoqda. Sektor hududida joylashgan mahallalar kirish qismlarida nazorat maskanlari o'rnatilgan bo'lib, maskanda hududiy profilaktika inspektori bilan birgalikda mahalla ko'ngillilari ham faoliyat yuritishmoqda. Bu ko'ngillilar karantin vaqtida ishsiz qolgan fuqarolardan tashkil topgan bo'lib, ularga tegishli tartibda tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan oylik maoshlari ham ajratilmoqda. Sektor rahbari tashabbusi bilan vaqtincha ishsiz qolgan 22 nafar fuqarolar tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markaziga biriktirilib, sektor bo'ylab dezinfeksiya ishlarini amalga oshirishmoqda. Bu bilan fuqarolarning bandligi ta'minlangan bo'lsa,
moddiy tomondan ham ko'mak bo'lmoqda. Sababi ularga ham oylik maoshlari ajratilmoqda. Mirobod ses tomonidan biriktirilgan holda har bir mahallaga o'sha ko'ngilli sifatida 3 oy karantin vaqtida mahallada atroflarini, mahalla hududlarini dezinfeksiya qilish uchun shu ish o'rnini yaratib berishdi va 1-apreldan boshlab buyruq chiqqan holda rasmiy jihatdan ish boshladik. Oylik masalasi yaxshi, hammasi yaxshi hozirda. Mirobod tumanida pandemiya vaqtida fuqarolar osoyishtaligi, xavfsizligini ta'minlash bilan bir qatorda ularning ijtimoiy ahvolini yengillashtirish asosiy maqsad etib belgilangan. Bu birgina Mirobod tumani bo'yicha amalga oshirilib kelayotgan ishlar bo'lsa, Toshkent shahri bo'yicha jami 776139 ta oilalar mavjud bo'lib, shulardan 35444 tasi, ya'ni 4.5% oilalar yordamga muhtoj. 793 ta oila kam ta'minlangan. 8164 ta oilalar ijtimoiy himoyaga muhtoj. 8506 ta nogironligi bo'lgan oilalar, 2775 ta yolg'iz yashovchi keksalar, 3360 ta ishsiz oilalar hamda karantin sabab doimiy daromad manbaidan mahrum bo'lgan 11847 ta oilalarni tashkil etadi. Toshkent shahrining 3-chi sektorida 8044 ta yordamga muhtoj oilalar mavjud bo'lsa, barchasiga hozirgi kunda tadbirkorlar biriktirilgan. Sektor rahbarlari tomonidan xonadon daftarlari yuritilib, har bir xonadonga tarqatildi. Ularga plastik kartochkalar ochilib, oziq-ovqat mahsulotlari va moddiy yordam ko'rsatildi. Bu boradagi ishlar muntazam ravishda tegishli reja asosida tashkillashtirilmoqda.